Men ismim Bekpo'lat. Mening yangi videomga xush kelibsizlar. Qizil bosma. Men parti o'yini o'ynayman va mening do'stim Xushnudbek. Salomlash. Assalom. Assalomu alaykum de. Assalomu Ana alaykum. Ana bu yo'lchanda bu. Mayli, o'yinni boshlaymiz. Kesha qo'ydi. Mana buni bosamiz. Buni bosamiz. Yes. Mana endi hayot biroz dam olsa ham bo'ladi. Yo'q, to'xta. Random qilamiz, random qilamiz. Random yo'q. Ha. O'zi tanlaydi. Yo'q, bahslasam bahslash bo'lishi mumkin-da. Mayli. Oxiri zo'rlik. Dam, boshladik. O'ynab bilasanmi? Bu birinchi marta shunaqa videoga qatnashyapti, shunga uyalyapti bu. Bosishing kerak, ana bunday qilsang, bossang yuradi. U chiqib ketdim, qaytadan qilamiz. Nimaga? Boshqa qaytadan qilmayman. Sen ham qilmaysan. Ay, yutalama. Edi. Battar bu. Eng kuchlisi san ekansan, ey. Nima Minecraftga eng kuchli? Minecraftga ham eng kuchlisi, bunga ham eng kuchlisi. Bilmayman nimaga san ey. Fu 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 fu. Mayli, bu Qiyin safar ekan-da bu. bitiramiz. Balam bilan gapir. Nimadir ovoz past qilibdi bizga. Man o'tkazmayman. Ey, yana chiqardim, yana chiqardim. Man ham yana chiqardim. Ikkita menga keldi, ikkitasini ham chiqardim. Man ham. Man chiqarmadim. O'ta gur uchta keldi. Man. Do'stlar, bilan o'ynasangizlar shunday qiziq bo'ladi do'stlar. Chunki bu parti o'yini. Ki Minecraft o'ynash qiyinda. Ye, shunday chiqib ketdingizki. Man Mana yutishim. O, qaytadan qilamiz. Ikkalamiz chiqib ketdi, ikkalamiz keldi. Mayli, bu ovozlar past eshitilib, desa yozilmagan bo'lishi mumkin. Kechirib so'rayman shunga. Man ko'p o'tkazyapman, nima? Men ham o'tkazdim. Man uchta Uchta o'tkazdim. jonim qoldi. Sen ham uchta. Menga bitta jon qoldi. O'laman hozir. O'laman, o'laman. O'laman hozir, o'laman. O'laman. Qaytadan qilamiz. Qaytadan yo'q. Qaytadan. Yo'q. Yo'q. Ma bu qiyin ekan, bu o'ynay. Ana endi men qaytadan qilaman, ana endi boshqa qilish yo'q. Men buni yaxshi o'ynasam, endi qachondan beri o'ynayapman-da. Sizlar shunga kanalga obuna bo'linglar, like bosinglar. Man Agar 80 ta like bo'lsa va 40 ta obunachi bo'lsa, men Minecraft o'yiniga o'taman. Bir haftaga 5 ta shorts chiqadi. Esa Minecraft videodan 3 ta chiqadi. Qaytadan. Dam, dam. Qaytadan emas. Minecraft videodan Mayli, 3 ta chiqadi. o'ynadim. Ana shunaqa o'yinlardan bitta parti o'yindan bitta chiqadi. Keyin esa Masa yana Counter bitta o'yindan ham bitta chiqadi bir haftaga. Sen ham bo'lding, ey. Amma Befarosat. ana befarosat ko'rib o'tiramiz. Va Sariq. sariq aromi yutdi. Ha, bu kompyuter bilan o'ynash qiyin ekanda. Ha, bu kompyuterlar bilan o'ynash qiyin. Bu O'zi men seni o'ldirsam, sen iching kuyib ketadi. May ikkinchi marta qo'lishim, ey. Ha, mayli. Sen olmading bor ekan, Men men olmadim. 6 bo'ldim. Sen esa 0. Aa, qochasan. Mana poygacha mashinam qoldi. Ay, ay. Bittaga o'ynadik. To'xta, to'xta. Ha, bu boshqatdan. Sana Ta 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 dikkinishdan ta ta. Ya ya ya. Iltimos like bosinglar. Men yutdim. Like bosinglar. Yana bitta ana shunga yana bitta o'yinga men yutsam like bosasizlar, obuna bo'lasizlar. Manchi, men bunaqa o'ynayga bo'lmayapman. Mayli, bu safar kontrol o'ynaymiz. Men o'zim kontrol o'ynayman, sen o'ynamaysan. Video olishga. Sen o'lchani o'ynab bilasanmi ish qilib? Ha, o'ynab bilaman. O'zing rangiga o'tarmasliging kerak. Ha, o'zim rangidan o'tmayman. Men O'zing rangiga o'tarmasliging dedim. ha, o'zim O'zing rangingni o'tishing kerak yo'q dedim. Bo'lmasa minus baling ketadi-da. Man o'yin 4. Men o'zim odamni samolyotimni ko'rolmayapman. Bularga qanday o'tay? 37 bo'libman. Qana. Man 19 endigina nima qil- Man ko'raman. Men yutdim dikkinishdan. Sen qani? Sen 1 edi, Men olmadim yo'qda shuning uchun. Men qora pishikka ketaman shuning uchun. Mana Qara pishikdan yo'q. Qara pishik ha. O'ynab bilasanmi buni? Ha, buni yeb befarq. Nima bilmaysan? Buncha sekin. Va, men bitta Davom ettir. tutdim, bitta tutdim. Bu buncha bolam o'tarmayapti nimagadir. Ya! Yana past o'tardi. Mana o'zini shu eng yaxshi o'ynadigan o'yinim ana shu. Yaxshi ko'radigan o'yinim ana shu. Negadir bola o'tarmayapti. Kuchsiz bo'lib qolibdi. Ey, men nechtadi? Ya! Maniki. Akan sen Davom ettir. A bu gapirayotganmacha mana ukam. Kamoliddin. Kim Amma bo'ladi? Davom ettir. Men yana qoldim, yana ikki. Yeb. Qaloqda bu qaloq. Men faqat omadsiz. Ana shu omadsiz bo'lsa, like bosinglar va obuna bo'linglar. Men Qani omadsiz qoch. Omad, omad dur. Men o'yinga yutdim. Yes. Shunga o'yinga yutganim uchun like bosinglar endi. Ey, Sariq, sariq, sariq. Qizil shoshik, qizil. Bizlar gol beramiz. Bizlar gol. Yona bilibsan. Sariq, sariq chichma. Yes, biz 2 birlik. U chichib qo'ydi. O'zi bitta gol qo'ymadi, ha sariq. Sariqcha. Qizil, qizil, olti tez, qizil. Men o'ynab bilmayapman buni. Bilaman. Qachondir bir o'ynagan Ot, yo'q. ot, ot, Yo'q, yo'q, yo'q. Ot! Ber sariq, ber sariq, bebayla, ber. Yaxshi, chichma bu yoqqa. Bu yoqqa kelib chichib qo'yma. Qizil, menga ber, menga. Ber sariq bebayla, o'maga ber. Ber menga. Sariq bemayna ekan. Ikkita shoshik yutdi. Ha, mayli. Sal, ber. Shu yoqqa hozir ikki kishi o'ynayapti. Yashil va ko'k. Ko'k man, yashil bu Xushnud ukam. Men san ukam emasda, akang-ku. Ha. Bu uchinchi sinfga o'tdi. Men to'rtinchi sinf. Ey, bacham. Hazillashdim. Men katta sinfman. Men yettinchi sinfga o'tdim. Bu ikkinchi, uchinchi sinfga o'tdi-da. Abi yaramas bu aldabdi. Yaramas yo'qman, san yaramassan. Ha, men o'zim boshqarib bilmayapman-ku. Telefon qotganda. Men ham o'zimni boshqara Ha, olmayman. basketbol o'ynab bilmayman. Ey! Dami tura ko'p baland gapirma. Ayma. Men ikki bo'lim. Men o'zim tanamga qaramasa qizilga qarab ketaman. Ya. O'tir. Menga bera turibdi. Tipa menga. Ye. Qizilnikini oldi. Vada, men uch bo'ldim. Qara, Men yetti bo'ldim. Qizil 12 bo'lib ketdi. Qaytadan qilamizmi? Va qaytadan qil. Yo'q, qilmaydi. Qaytadan qil. Jiguli qo'shiq aytayotgan ekan. Ay hay Jiguli mashincha tonchampli BYD Malibu. Ani Mana shunaqa qo'shiq o'ynab Ay ay. Tushundingizlarmi? Ana shunaqa qo'shiq olib yuring. Bu safar ana shu Ye, qo'shiq masala aytadi. kuladi. Jiguli haqida. Ko'k jiguli deydi bu safar. Ya buncha tushunish qiyin bo'lib qolibdi. Men tushunmayman-ku, ikki bo'lim men. Men 0 bo'ldim. Men to'pol. Sariq 5 bo'ldi. Ajabiysan. Bo'lsang ajab uysin qilaman. Sos Qaytadan, qaytadan. Qaytadan qilamiz. Ha, bu safar qaytadan qilmayman. Qo'sam qo'laman. Sariqlar faqat bizaga bezor bo'ladi, ya. Mana shu 4 kishilik qilish kerak. 4 kishilikka hamma urush beradi. Dam bermaydi, hamma g'ar qiladi. Shunga hamma- taq bermaydi. Bu tanga Past gapir. Men past gapiryapman. Tegma telefonga hozir. Uydan chiqib ketasiz, keyin hammasi rasvo bo'lasiz. Tegma deyapman, shuni sekin sekin qil. Ikkitagina tiqma. Mana bitta. Ikkalamiz qolamiz be. Nima ikkita? Mana bitta. Abla qaranglar. 6 bo'ldi sariq. Qizil 15, 16. Xushnud 3. 4. Dam. Dam. Sen isming o'zi Kamoliddin. Men 5 ta. Ye, yana tushiramadim. Yana. Men 7. Qizil yutdi. Qizil haromi kompyuter. Kompyuterdan o'ynayapti Shuni bu harom. bitta bo'ladi. Kompyuter yo'q, bot, bot. Sen 15 ta nimaga qo'ling? Man qo'ldim yo'q, man kalam ustidan kirsam, manga bal qo'shmagan, ana shunday qiladi. Ana A, bunga bomba. man sariq uchun kerak. Portlasa. Vap. Sariq qaytar, qaytar bebayla. Sariq. Bijik. Bijik. Men o'ldim-ku. Bijik. Bitta qaytarishga bitta ball qo'shadi. Ya. Ya. Aha. Shuni nol qilsa? Ulgurmayapman, ulgurmayapman, ulgurmayapman. Hammasi bomba bizga qarab kelyapti. Gur bitta urganiga ikkita qaytardim, e. Bir. Ya, qaytar, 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 qaytar. Faqat sariq nimaga qarab bo'lyapti. Hi hi hi. Beraka deyarli tugadi o'zi. Meni qutulyapman endi. Man 9, bular esa 12, 18. Давай, ey. Men qulyapman faqat. Men buncha olma. Bomba ko'p, bomba Voh, kiyadi блин. yoqqa zerve. Sapash. Voy, блин. Jonim kam qoldi. Achang, Bir vaqtda qilaman o'zi. Traktor berib ketdi. Dam. Kuchli dam eter. Mani uryapti. Dam ha, qushni iltimos. Maxluq kim turg'izdi? Maxluq kim Man turg'izdi? turg'izdim. Maxluq kim tug'ilgan bo'lsa padargan ala. E, padar Hozir turg'izgan. Sen meni- Ha, otarma. sen yaznanga Qizil nima? Men qizilni maynasini yoraman. Qizilni maynasini yoraman. Beraka. Men maynamni yoribdi. O, Qaytadan, qaytadan, Yo'q, jon paydo qiladi. Aytdim. E, man bu Bitta o'tyapti. Romlar. Sen o'ldirmoqchiman. Ha, mayli. Men jiyonim begarini shu o'ldirmayman. Ha, bomba portlatdi kimdir. Man portlatdim. Padargan ala. O'shani. Va, o'zim o'tardim. Bekor deb mana shu gapni. O'la! Bomba, bomba, bombani kim portlatdi? Hammasini man o'ldim. Kechiringlar desa telefon berdi. O'ldim. Ko'tara olmadim-da. E, mani kim o'lyapti? Hech kim mani o'ldi. Öf, zerikib ketdim. Shu o'yindan zerikib ketdim. Chunki Bomba, bomba. to'g'ri o'zim boshqarib ham bilmayapman. Ya, sen o'l. Sariq tashib ketdi. Sen- Mana bunday suyukman sariqqa gap aytdim desang, sizlar chunki unga hech kim o'ynamas. Chunki u yana yo'q. Ke! Ke! Man o'ynayman. Yo'q, shuni. Shuni o'ynashi kerak edi. Man shuncha Ke! Qaytadan o'ynayman. Xayr do'stlar. Qaytadan Sizlar bilan o'ynayman. Bekmurat va Xushnud bo'ldi. Xayr. Kanalga obuna bo'linglar, like bosinglar. Aytganimdek, 40 ta obuna va 70 ta like Minecraft o'ynashni ham qo'shaman. Ko'proq video olaman bir haftaga. Xayr.